Şeytanatının Turfa Alamı, Tahir Malik, Yalğın Ümitlər Dəşti kitabıdan birinci kitabı bulmuş Samum. Giyofantlikni vaboga oxşatışadı. Aslında barcha xastaliklardan ham battarroq bo'lgan bu ofat dünyanın larzaga solib turibdi. Afyon furushlarga qarshi olib borilayotgan kurash hamma mamlakatning diqqat markazida. Yosh jonlarga tahdid solayotgan bu jinoyatchilar kimlar? Ular qaydan paydo bo'ladi? Samum asarida shu kabi savollarga javob topishga harakat qilingan. Assalomu alaykum azizlar, sadoqatli kitob muxlislari. Sizni yangi asar dasturxoniga taklif qilishdan avval muxtasar tarzda bo'lsa-da izoh berishni lozim topdim. Shaytonlar yetog'idagi jinoyatchilar, aniqroq aytilsa, shaytonat deb nomlanganimiz jinoyatchilar olami yoshlarni o'ziga maftun etishga urinadi. O'g'ri faqat o'g'irlik bilan shug'ullanmaydi, yoniga norasidalarni tortishga intiladi. Giyohvand faqat tomiriga dori yuborib huzurlanmaydi, balki bu baloga o'smirni, hattoki eng yaqin qarindoshini ham tortishga harakat qiladi. Narkomafiya deb ataluvchi ofat faqat balo kukunlarini sotmaydi, balki xaridorini ko'paytirish o'rida hech narsadan tap tortmaydi. Siz bilan bizning vazifamiz ardoqli farzandlarimizni bu balolardan asrash. Ha, barchamiz hamisha duolar qilamiz. Bu yaxshi, ammo duoning o'zi kifoya emas. Har birimizdan harakat, aniqrog'i tarbiya talab qilinadi.